Toylar mübarek. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Qashqadaryoning sovug'iga sovqatib qolmayapsizlarmi? Xudo xolasa qish qaytmoqda deb aytmaylik. Chunki dovcha yeyishni sog'inganmiz. Bu yil qimmatchilik bo'lishi mumkin. Qor yog'masin iloyim. Kecha Toshkentda qor yog'gan ekan. Mayli, bizga yog'masin inshaalloh. Xudo xolasa. Qoraqalpoqda ham yog'ganmi? Qoraqalpoqda ham yog'ibdi mana. Operatorlar hamma narsani biladi. Bizda hamma narsa rivojlangan jigarlar. Xudo xolasa jigarlar. Xo'sh. Jannatning plus 5 loyihasiga yetib keldik. Bugun Jannatning plus 5 loyihasida o'zgarishlar vashi udar. Nima bo'ldi deb so'rasanglar, uylarni hammasi o'rab olindi. Peregorodka bilan bittimdan aylanib o'tib ketamiz. Peregorodka bilan o'rab oldik. Xudo xolasa hamma joy peregorodka degani bu işte devorlar ko'tarib chiqildi bo'ldi. Ano zaborlar o'rab olindi. Hammasi cho'tki gap bo'lishi mumkin emas. Boshqa ish umuman qolmadi. Endi kunlarimiz ozgina isisa, shu bilan birgalikda kun isigandan keyin xudo xolasa bir chiroyli ustalarni chaqirib hasharchani qilib inshaalloh ya aka yiqilib tushmang kamera olaman deb. Xudo xolasa jigarlarim mana operator 05 qilingda polni ko'rinadi. Yuzlarim, burunlarim qizarib qolgan bo'lsa, yoki burnimni tortib ko'proq nafas olayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Xudo xolasa e'tibor berasizlar. Loyihamiz juda ham dahshat, gap bo'lishi mumkin emas. Mana 5 ta xonadon videomizni birinchi marta ko'rib o'tirganlar bo'lsa, mana shu 5 ta xonadon ehson yo'li bilan xalqimiz bilan birlashgan holda, hech qanaqa davlat aralashmasdan, xalqimiz birlashgan holda, yaxshi insonlar bilan birgalikda mana shu 5 ta xonadon shu darajagacha qat ko'tardi xudo xolasa jigarlarim va bu uylarni qurishimizga bizdan yaqindan yordam bergan musofirlarga qolaversa shu musulmon barcha musulmon xalqiga kattakon minnatdorchiligimni bildiramiz va juda ham ko'pchilik insonlar menga ham aytishdi uy qurib beryapsizlar bir shahardan qursanglar bo'lmaydimi deb bu joy joylashgan joyimiz to'g'ri davlat kottejlarini orqa tarafida bo'lgan davlatga tegishli yer bo'lgani uchun bu yoqda hech kim uy qurolmaydi lekin ikki yonimiz ham uy joylashgan xalq bor bu yoqda ham xalq sentralni yo'l 200 metr muborak tumanida joylashgan muborak shaharga qaraydi bu muborak shaharga muborak tumaniga qaraydi vashi gap bo'lishi mumkin emas juda ham sovuq ichkari bitta ko'rsatamiz zavorlarni ustini ranglanglar, bo'yanglar yoki shkaturka qilinglar deganlarni talabiga mana ko'ringlar. Shkaturka vashi hojati yo'q, ishoninglar. Tekisligi gap bo'lishi mumkin emas. Mana o'zi chiroyli qilib g'isht terilganday qilib naqshchalar berilgan. Hozir bu juda ham xunuk ko'rinyapti. Boshida qurigan edi, qurganda biz ko'rdik, juda ham chiroyli ko'rinar ekan. Umuman hojati yo'q. Xullas hozir bu nechinchi xonadon? 5-chi xonadonimiz. 5-chi xonadonimiz. Eng oxirgisi ko'ringlar. Hozir qay ahvolda? Hozir 1-chi xonadonni ham ko'rsataman, uni ko'rasizlar. Hozir bu agorodlar bo'ladi, stiyashkalar bo'ladi, hojatxona bo'ladi va 5 ta xonadan 1 2 3 4 ta, 4-tinchisi dush bo'ladi. 3 ta xonadan iborat xonadon bu yoqda. Zali ham bor. Xullas hamma narsasi bo'ladi. Inshaalloh bu uylarni shturish tashlab qo'ymaymiz yoki shturish topshirmaymiz. Ko'p house, golden house shunaqa joylarda qovurg'a qilib topshirishadi, lekin biz kerak bo'lsa ichiga mebel, televizor, xolodilnik, spalni bo'lsa spalni, gaz bo'lsa gaz, toki bo'lsa tok. Xullas hamma narsasini xudo xolasa qo'yib beramiz Surosh Hofiz komandasi bilan birgalikda xudo xolasa. Keyin Shoh Vlogs kanali 100 mingta bo'lishi kerak edi. Juda ham ko'pchilik insonlar aytishdi, qachon 100 mingta bo'lasan Shoh, nima sovg'ang bor deb. Bu nima sovg'a berishimiz sir, lekin tez kunda shuni ishonib aytamanki 100 mingta bo'lamiz. Chunki 84 mingta bo'libmiz xudo xolasa. Yana 84 6 16. 16 mingta bo'lsa 100 mingta bo'lamiz. Bu yerda qaytmas bola ustalarimiz stashkalar bilan band. Birinchi uyni ko'rsatamiz, stashka tayyor bo'lgan. Stashka tayyor bo'lgan uyni ko'rsataman hozirlik. Xo'sh, birinchisiga kiraylik. Birinchisi agorodlar ham taxlab qo'yilgan pashti. Juda ham sovuq bizda, minus nechchi bo'lsa endi bilmadim. Lekin sovuq tushib qoldi, lekin shunga qaramasdan, yo'q, minus bo'lmasa kerak-a? Minusmi? Xullas, mana mana stashkalarga e'tibor berdinglar, kirib kelgandan stashka polni hovli aylantirib stashka qilingan
to'g'ridagi hojatxona. Bu uyimiz, o'sha uyimiz. Bo'ldi. Steshkalarning qalinligiga ham e'tibor berasizlar. 10-15 santimetr qo'yilgan. Trambovka, mrambovka hammasi chotki qilib qo'yilgan. Xolos gap bo'lishi mumkin emas. Xolos jigarlarim shunaqa gaplar. Steshkala zo'r, bu yoq zo'r, devor zo'r. Hamma xonadonimiz bir xil proyektda qurilgan. Bu xonadonlarni xudo xolosi kimga berasizlar degan savol haligacha bizni qiynab keladi. Bu xonadonlarning jigarlarim biz aynan kimga berishimizni o'zimiz ham bilmaymiz. Qaysi ma'noda? Bu degani o'sha murojaatchilar juda ham ko'p bizda. Kuniga kerak bo'lsa 2000 lab murojaat tushadi. Murojaatchilarni o'rganamiz va mana shu xonadonga haqiqiy qiynalgan, haqiqiy qiynalgan bu gapni ma'nosi juda ham ko'p. Chunki biz murojaatlarga boramiz, blogerimiz nima xizmat qiynalib qopsiz deb borganimizda, misol uchun uyda yeyishga hamma narsasi bor. Yoki bitta moli bo'lsa, mollarini ham olib qo'shnisinikiga o'tkazib qo'yib, bizga murojaat qilgan hech narsamiz yo'q deb shunaqa insonlar ham bor. Endi hammasi ham emas, no aksariyat hollarda shunaqa vaziyatlarga ham duch kelganmiz. O'shaning uchun shunaqa qilamizki, haqiqiy muhtoj bir oilaga beramiz. Mana shu haqiqiy oilani topishimiz kerak. Har tomonlama so'raymiz, surishtiramiz. Qani kim, qanaqa, nima, qanday yashashgan, boquvchisi bormi, yo'qmi, boquvchisi bor bo'lsa ham uyda nogironlari bormi yoki kam ta'minlanganmi, uyi yo'qmi, ko'chada yotib turishadimi, kvartira turishadimi, xullas hamma-hammasini so'rab, surishtirib, keyin uylarni topshiramiz. Eng qizig'i uylarni topshirishimizni o'zlari bilishmaydi. Nimaga deysizlarmi? Chunki surpriz qilmoqchimiz. Xullas shu narsani tashkillashtirib qo'yganmiz. Mana shu xonadonda ochilish marosimi bo'ladi. Hamma remont tugagandan keyin ochilish marosimi bo'ladi. Mana ochilish marosimida juda ham ko'plab mehmonlarimiz, san'atkorlarimiz, shou biznes hamma shu yerda bo'ladi. Odamlar bir katta bir sayl, Navruz saylini qilamiz va xudo xolasa qilganimizdan so'ng kelib o'zlari misol uchun murojaatga boramiz. Biz Ehsonga osh qilyapmiz. Xullas Ehson oshiga sizlarni taklif qilmoqchimiz. Kelinglar, bir bizaga savob tisin degan maqsaddan qiynalib qolgan oilalarni olib kelib, shu yoqqa osh suzib, yeb, ichib o'yin kulgi qilamiz va oxirida nima bo'ladi? Nimaga qiynalib qolgansiz? Yashashingiz qanday deb sharoitni xalqdan oldi so'raymiz. Shunaqa qiyin deb deydi. Mana shu xonadonlardan bittasini sizga bersak qanday bo'ladi deymiz. Yig'lab olsa kerak menimcha va o'sha xonadonni topshiramiz. Xudo xolasi kelib yashashadi va juda ham ko'p savollar bo'lyapti. Bu xonadonlar Muborak tumanida bo'lsa, faqat Muborak tumanidagi obunachilar oladimi deb. Unaqa bo'lmaydi. Haqiqiy muhtoj odam misol uchun Muborakda bo'ladimi, Toshkentda bo'ladimi, Qoraqalpoqda bo'ladimi, agar haqiqatdan ham muhtoj bo'lsa xonadonga, vatanga qaysi tuman yoki viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar kelib turib yashab keta oladi. O'shaning uchun bizga farqi yo'q. Aynan qaysidir tuman yoki qaysidir viloyatdan bermaymiz. Murojaatlarni o'rganib chiqib, shunga qarab beraveramiz. Xo'sh, orqa tarafini ko'ringlar. Bu pajarni xot yo'l emas. Yo'l orqa narigi tarafda, old tarafida bo'ladi. Bu orqa tarafi pajarni xodi, uylar chiroyliligi va shu qarochi gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi bir xil standart. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman, jigarlarim. Kanalga obuna bo'linglar. Juda ham sovuq ekan. Boshimga kiyib kelmadim, shuncha sovqatdim. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha ko'rsatib berdim. Like'larni bosasizlar, agar kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Tez kunda 100 mingta bo'lishimiz kerak. Va karta raqamlar qo'yilgan. Karta raqamlarga bemalol ko'nglingizdan chiqargancha ehson qilsanglar bo'ladi. Ehson karta raqamlar qo'yilgan va murojaat uchun telefon agar kimdagi hasharga yoki qaysidir ustalar ham ko'p telefon qilishadi. Men ishni men bilaman. Men ehsonga qilib bermoqchiman deyshadi. O'shanga shunaqa ehson qilmoqchi bo'lgan akalar yoki kelib ovqat-poqat qilib berishadi ustiga. Shunaqa qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, telefon raqamiga murojaat qilsanglar, adresda hamma narsasini tushuntiramiz. Bemalol kelib, ehsoningiz bormi yoki bir o'z hissangizni qo'shmoqchimisiz, bemalol qilishingiz mumkin. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Va videoni so'ngida shu narsani aytmoqchiman. Shoh vlogs kanalida bundan sal oldinroq rozigirish o'tkazgandik va rozigirishda 50 ta inson 2000 ikkita biletdan 2000 rubl emas, ikkitadan bilet qo'ygandik. Keyingi o'yin uchun ikkitadan bilet 50 tadan so'ng yutib olgan. Telegramda ham, qog'ozchada ham spiskasi turibdi. Lekin biz hali rozigirish boshlamadik, shu sababdan biletlarni tarqatib bermayapmiz. Juda ham ko'pchilik insonlar administratorga yozayotgan ekan, nima bo'ldi o'yinlaringiz?
pulni qaytarib bering deb. Akajon, siz o'ynagansiz, bilet yutib olgansiz. Biletni qaytarib berishimiz kerak, qachonki o'yin boshlansa. O'shaning uchun tez kunda va'da beraman, o'yin boshlaymiz. Chunki hozir boshlamay turgan sababi ko'ryapsizlar, vaziyat qanaqa. Dollar bir tushib, bir ko'tarilib, bir unday, bir bunday bo'lib turibdi. O'shaning uchun qo'rqayapmiz. O'shaning uchun mana shu urushlar hammasi sal tinchlansin, joyiga tushsin, xudo xolasa. Tez kunda sizlarga yoqadigan bir chiroyli bomba qilib rozgirish o'tkazamiz va mana shu birinchi navbatdan 50 tadan so'ng 2 tadan bilet yutib olgan biletlarni berib, keyin qolganlarga sotishni boshlaymiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Shoh vlogs kanaliga albatta obuna bo'linglar, sog' bo'linglar. To'g'ri.